Boyanın hamkasbingiz va sheringiz advokat bilan gaplashganimda aynan izohli lug'atdan xoyir so'zini ma'nosi bilan qiziqib ko'rdingizmi deganimda ochiqdan ochiq yo'q deb javob berdi. Ya'ni izohli lug'atdan o'qiganim yo'q xoyir so'zini ma'nosini dedi. Qiziq. Siz izohli lug'atdan xoyir so'zini ma'nosini o'qib ko'rdingizmi? Albatta. Ko'rgan bo'lsangiz, 3-chi sud jarayonida. Men o'zimni hujjatlar bilan birgalikda yangi chiqqan izohli lug'atni o'sha xoin degan so'z yozilgan joydan olib kelganman. Sudga taqdim qilaman degandim. Lekin bevosita mana jalb qilingan mana ekspert deymiz, mutaxassis deymizmi? Ular ham xuddi shu izohli lug'atdan belgilangan ma'nosini olib, o'shanga munosabat bildirib, fikr bildirishgan. O'sha izohli lug'atda bildirilgan xoin so'zini izohlanishi jihatiga e'tibor beradigan bo'lsak, haqiqatan xalq ta'lim vazirligi yoki esa xalq ta'lim vazirini mana shu vazirlikka ishga kirgandan keyin, o'sha boshqaruv amalga oshgandan keyin xoinlikka aloqador biron bir harakat yo'q deb hisoblaysizmi? Bitta narsani belgilab olaylik, men yurist sifatida javob bera olmasam. Albatta, shu yurist sifatida fikringiz kerak. Xoin degan shu muassasada ishlaganingiz uchun ham fikringiz. Xoin degan tamg'ani birinchidan sudni qarori asosida aytiladi. Xoinlik bu jinoyat kodeksida belgilangan jinoyat hisoblanadi. Agarda sudni hal qiluv qarori yoki hukmida haqiqatan xoinlikda ayblanadi degan joyi bo'lsa, o'shanda xoin desa bo'ladi. Xoin deb hisoblansa bo'ladi. Lekin bunaqa birinchidan bunaqa jinoyat ishini o'zi yo'q, ko'rib chiqilmagan, hamda u kishini xoin sifatida aytish bu uchun nojoiz hisoblanadi. Mana hozir aytgan jinoyat ishida ko'rinishi kerak deyapsiz. Nimaga bu unda fuqarolik ishida ko'rildi xoinlik degan so'zni masalasi? Bu hozir aytgan gap sizga zid emas. Bitta narsa, men bu narsani bir necha bor ta'kidladim sudda. Biza xalq ta'lim vazirligi sifatida bizani huquqimiz bor. Xohlasak fuqarolik sudiga murojaat qilamiz, xohlasak jinoiy. Endi bitta narsani bilib olaylik. Fuqarolik sudiga bergandan keyin fuqarolik sudini vakolatida xususiy ajrim chiqarish degan vakolati bor. Xususiy ajrim qachon chiqarildi? Hal qiluv qarori qabul qilindi-da. Ana misol uchun xoin deb atadi, xoinligi isbotlandi, to'g'rimi? Agarda mazkur javobgarni gaplarida birovni shaxsiga yoki birovni sha'niga haqiqatdan tuhmat yoki haqorat sifatida elementlar mavjud bo'lsa, sudya 275 fuqarolik protsessual kodeksining 275-chi moddasiga muvofiq xususiy ajrim bilan uni o'rnatilgan tartibda huquq muhofaza qiluvchi organlarga kiritish mumkin, ya'ni prokuraturaga. Bu narsa sudni vakolat. Bizi faqat raddiya berishini so'rash uchun kiritdik. Biz uni jinoiy javobgarlikka tortishmas. Bu holat bo'yicha hamma narsa mana sochi prokurorimiz ham ishtirok etdilar. Agarda haqiqatdan mazkur holatda shaxsga nisbatan tuhmat yoki haqorat so'zi ishlatilgan bo'lsa, unda prokuratura ham o'rnatilgan tartibda o'z ko'rib chiqishi boshlanadi. Hozir bejizga so'ramadim. Xoinlik so'zi masalasi bo'yicha vazirlik yoki vazir tomonidan, men shaxsga nisbatan aytmayapman, vazir tomonidan biror bir xatti harakat bo'lganmi degan savolga aniq javob ololmayapman sizdan. Yo'q, bu men sizga qanaqa yo'q, bitta narsada men xalq ta'limi vazirligi yurist sifatida sizga qanaqa qilib baho beraman? Yo'q, bu savolga konkret shu sohani tizimda ishlayotgan kishi bo'lib turib, bunaqa elementlar yo'q vazirlikda yoki bo'lmasa vazirni xatti harakatlarida deb ayta olasizmi? Ayta olaman. Ayta olsangiz, bo'lmasa boyagi savol edi. 2019 yilda adashmasam yoz oyida brifing bo'lgan. Ya'ni 6 yoshgacha bo'lgan 6 yosh bo'lgan bolalar maktabga qabul qilinsa, bu pul to'lov evaziga va boshqa mahallaga borib maktabga o'qiyman desa, o'zini mahallasidan tashqari maktab. Buni ham pulli asosda vazirlik loyiha qilib chiqqan, ya'ni uni qabul qilish kerak kerak emasligi bo'yicha o'sha loyihani e'lon qilgan. Qonun loyihasi, qaror loyihasi. O'shanda savol berganida bu O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 41-chi moddasiga zid emasmi deganimda vazir o'sha yerda javob bermagan bu savol. Aniq javob bermagan. Buni video zapislari ham bor, o'sha holatni. Men bekorga so'ramadim boyagi savolni. Mana shu narsani o'zi ham aytsa yuristsiz, to'g'rimi? Konstitutsiyada belgilangan. Va bu yerda ta'lim olishni pulli qilish elementlari bemalol ko'zga tashlanyapti. Bu xatti-harakatlarda.
Bu konstitutsiyaga zid. Agar to'g'ri mantiqiy qaraydigan bo'lsak, o'shaning uchun bu loyiha qabul qilinmadi haqiqatan ham konstitutsiyaga zid bo'lgani uchun. Buni qanday izohlaysiz? Ayni damda o'sha brifingda Sherzod Shermatov o'zi ishtirok etgan. Ana shu mana shu savollarga aniq javob bera olmagan. Bitta narsada hozir siz aniq bitta narsani so'rang-da. Siz hozir o'sha loyiha yuzasidan bu odamni xoinlikda ayblash lozim demoqchimisiz yoki nima demoqchisiz? Qarang. To'g'ri, men sizni aniq savolingiz tushunmayapman. Savolim aniq beradigan bo'lsam, vazirlik xoinlik qilishga xatti-harakat vazirlik tomonidan yoki vazir tomonidan xoinlik qilishga xatti-harakat yuz berganmi yo'qmi deb boshidan savol berib, 3-chi marta savol. Yo'q, mana o'shanda qarang mana brifingda jamoatchilik, ota-onalar, jurnalistlar keskin qarshilik bilan savollar berib, mana shunday bir katta munosabat bildirilgandan keyin, ya'ni qarama-qarshiliklar bo'lib chiqqandan keyin bu narsani haqiqatan ham qonunga yoki bo'lmasa o'sha ta'lim tizimidagi qarorga kiritilmadi. Jiddiy qarshilik bo'lgandan keyin. Demak, jamoatchilik qarshi bo'lmaganda, qanaqadir loqayd bo'lganda, demak, konstitutsiyaning 41-chi moddasiga xalq ta'limi vazirligi tomonidan tashabbus qilib chiqilgan loyiha o'tib ketarmidi shunda? Endi bu sizni hozir berayotgan savolingizni men tushunmayapman-da, bitta narsani inobatga olaylik. Mana jurnalistsiz, mana siz yuridik sohadan xabarim bor deysiz-da. Har bitta qaror Vazirlar Mahkamasining qarori qilib tayyorlangan ekan, to'g'rimi? Qarori qanaqa qilib kelish tartibi borligini bilasiz, to'g'rimi? Manfaatdor vazirliklar bilan kelishiladi, idoralar bilan kelishiladi. Keyin o'rnatiladigan tartibda Adliya vazirligiga huquqiy ekspertizani o'tkazishga kiritiladi. Huquqiy ekspertizani konstitutsiyaga muvofiqligi, amaldagi qonunlarga muvofiqligini Adliya vazirligi ko'rib chiqadi. Keyin Vazirlar Mahkamasiga kiritiladi. Vazirlar Mahkamasi keyin bevosita uni boshqarmasi bor alohida. Ular ham ko'rib chiqadi. Hozir Xalq ta'lim vazirligi unaqa qilsa edi, unaqa bo'lardimi degan savolni o'zi salmoqjoy bo'libdi. Men hozir sizga javob berganim bilan to'g'ri javob bo'lmaydi. Birinchidan, men sizga aytaman, bu xoinlik bo'yicha mana aytilganida, u jinoiy javobgarlik hisoblangani uchun sudga boriladi. Sudda agarda haqiqatan mana davlat prokurorlari tomonidan tasdiqlanadigan bo'lsa, mana uni har bittasini o'zini elementlari bor. Jinoiy qonunchilikki, u alohida soha. Agar o'shanda haqiqatan belgilangan bo'lsa, ko'rib chiqishadi sudda. Ha, xoinlik qilgan degan bo'lsa, o'shanda keyin biz bu kishini u tizimmi yoki o'sha qaysidir shaxslarni xoin deyishimiz mumkin. Hozir bu juda ham noo'rin savol ham bor. Savol berishimda boshida bekorga aytmadingiz. Siz izohli lug'atdan xoin degan so'zni lug'at bilan yaxshi tanishdingiz, izohli bilan tanishdingiz deganda ha dedingiz. O'shaning izohli lug'atdan, ya'ni bu davlatimiz tomonidan qabul qilingan kitob izohli lug'at. Ya'ni bu osmondan tushib qolmagan, olimlar ishlab chiqqan bu narsa. O'shaning uchun so'radimki, xalq ta'lim vaziri vazirlik xoinlikka qadam bosganmi yo'qmi, shuni ayta olasizmi yo'qmi deb. Men huquqiy baho berishim kerak bunga. Yo'q, siz sal noto'g'ri tomonga ketasiz. Yo'q, men sizga huquqiy baho. Yo'q, ochiq savol. Javob beringiz kerak faqat. Shu to'g'risini aytib qo'ya qoling. Endi bitta narsada. Mayli, bo'lmasa bitta savol. Mayli. Bitta narsani qaraydi. Siz hozir xoinlik elementi bormi yo'qmi? Men sizga hozir aytaman, jinoyat jinoyat sudi u narsani belgilab beradi. Jinoyat sudi ko'rib chiqadi, aytadi. Ha, bu harakatida xoinlik bor edi, shuning uchun bu xoin deydi. Hech qanaqasiga hozir men sizga qanaqadir fikr bildirganim bilan sizni fikringizni tasdiqlab bera olmayman. Tushunasizmi? Bu narsani faqat sud belgilaydi. Shuning uchun to'g'ri savol bering, men sizga to'g'ri javob beraydi. Bo'lmasa, oxirgi savol. Mana o'zingiz ham ko'p kuzatsangiz kerak, prezident ko'plab nutqida o'sha vazirlarni deylik, misol uchun yoki tashkilotdagi yoki bo'lmasa o'sha tizimdagi vakillarni, xodimlarni xoinlik qilyapsan senlar, davlatga, xalqqa xizmat qilishimiz kerak deydi. Misol uchun. Nima deb o'ylaysiz? Bu albatta sizning shaxsiy fikringiz. Bu yerda prezidentni ham sudga berish kerak, sizga noto'g'ri fikr bildiryapti deysizmi? Bu savolingiz juda ortiqcha bo'ldi. Men bu narsaga daje kommentariy bera olmayman. Bu prezidentni prezident bo'lgani uchunmi? Yo'q, gap prezident emas. Bu men hozir maqsadni bilmayapman. Sizning maqsadingiz nima? Mendan nima chiqarmoqchisiz? Qarang, birinchi savol berdim, izohli lug'at o'qidingiz dedim. Ha, o'qidim. Ha dedingiz. Vazirlikni, vazirlik xatti-harakatlarida xoinlik elementlar, xatti-harakatlar bo'lganmi yo'qmi deb bunga konkret javob bera olmayman. Yo'q dedim. Birinchidan eshitib oling. Yo'q dedim. Keyin buni tasdiqlash uchun buni haqiqiy xoin yoki xoin emasligini sud belgilaydi deb berdim. Bo'ldim? Mayli, sog'. Qobil aka, mana sud tugadi. Endi nima qilmoqchisiz? Qayta sudga sudlashmoqchimisiz? Yoki qarshi da'vo kiritib, mana shu bo'lib o'tgan ishlar bo'yicha siz sudga bermoqchimisiz?
maksatlar var mı? Maksatlar hazır mı? Advokatlarım bile maslahatlaştım. Bana umut ekemem şu fikirdeler. Bana yani apelyatsiyaya viloyat biramiz bu holası. Agar mana hozir mana shu Chirchiq tumani kesimida misol uchun sudni jemdan keyingi ikkinchi adolatsizligini misol uchun ko'rdik-da. Bu degani ya'ni sud tizimida yoki prokuratura tizimida adolatsiz kadrlar yo'q degani emas. Lekin bu yerda, ya'ni bu tumanda, shaharda mana shunaqa holatni guvohi bo'ldik mana hammamiz. Bu bilan asosan kim haqida ketyapti gap? Misol uchun bir tizim bo'yicha, ya'ni chirigan bir tizim bo'yicha va ular unga botgan korrupsiya masalasi ko'tarilganda va prezident tashabbusi bilan korrupsiyaga qarshi murosasiz kurash olib borish kerak. Har bir fuqaro degan chaqiriqlari bir tarafta va biz bir tarafta turamiz va bu tizim bir tarafta turibdi. Xalq biz bilan turibdi. Kelajak avlod biz bilan turibdi. Lekin bu tizim o'zidan nima deydi, o'zini vakolatidan, imkoniyatlaridan foydalanib, ya'ni sudga ta'sir o'tkazganligini, misol uchun mana sud jarayonida ko'rdinglar, biz yuzlab hujjatlar taqdim qildik, asoslar taqdim qildik. Lekin va endi balki mingdan kamroqdir, lekin mingga yaqin hujjatlar taqdim qildik, lekin birontasi olinmadi, hattoki oxirgi meni taqdim qilgan hujjatlarim mana hammasini hatto sud e'tibor bermagan, shuni tashlab chiqib ketdi zalga. Mana bu sud va prokuratura tizimini e'tiborsizligi va adolatsizligini Chirchiqda ko'rishingiz mumkin. Bu bilan yutqizgan Qobildusovmiz, bu bilan yutqizgan prezident chaqiriqlari. Millatni prezidentga bo'lgan ishonchi. Siyosiy islohotlarni ildiziga bolta uradigan jarayon deb qabul qilishim mumkin bu. Va buni millatni kelajagiga, ilmiga tahdid deb qabul qilaman. Bitta aka, sizga savol, qiziqarli savol. Hozir mana Qobil aka prokurorga, sudda qatnashgan prokurorga bir qancha hujjatlari taqdim qildi-da. Agar yana kerak bo'lsa, mana sizga hujjatlar taqdim qilaman. O'rganing, chunki asossiz bildirgan siz fikrlarimni deb ta'kidlayapsiz dedi. Shu jarayonda bir qiziq holat bo'ldiki, prokuror bu hujjatlarga qaramadi ham, olmasdan indamay chiqib ketdi. Bunga qanday baho berish mumkin? Bu nimani anglatadi? Endi qarang, bu yerda prokuror emas, bu taqdim qilingan hujjatlari sud ishga qo'shish uchun qabul qilib olish kerak edi. Aslida. Prokuror faqat hujjatiga taqdim qilingan hujjatlar bilan tanishib chiqish vakolatiga, u yuzasidan o'zini fikrini bildirish vakolatiga ega. Endi sud tomonidan bunaqa e'tiborsizlik qilinishini avval ko'rganmiz? Yo'q. Birinchi marta ko'rishim. Demak, mana shunday fakt, jinoyat yoki masalan shunday jiddiy qilingan xatolar bo'yicha berilgan hujjat sudda birinchi marta sizni praktikangizda e'tiborsiz qoldirilib ketilyapti. Tajribamda muzokara davrida taqdim qilingan hujjatlar sud tomonidan qabul qilinmasdik holati bu birinchi marta. Mana hozir Qobil aka aytayapti, viloyat sudiga beramiz deyapti-da. Avvalgi bir suhbatlarda, ayrim holatlarda suhbatlashganimizda, hattoki xalqaro sudgacha ham chiqishimiz mumkin degan fikrlar bo'lgan. Bu fikrda hali ham turibsizlarmi yo? Endi xalqaro sudgacha chiqquncha o'ziga yarasha qonuniy etaplari bor. Demak, birinchi hal qiluv qarori e'lon qilingandan keyin apellyatsiya tartibida, keyin oliy sudga nazorat tartibida, undan keyin chiqish mumkindir. Lekin hozir bizada birinchi etapimiz apellyatsiya, apellyatsiya tartibida shikoyat bilan murojaat qilamiz albatta. Keyin mana sudda siz yaxshi bir narsani misol qilib aytdingiz. Agar shu so'z orqali aziyat chekkan bo'lsa, buni isbotlarini, faktorlarini ko'rsatinglar dedingiz. Bu bo'yicha haqiqatan ham ko'rdikki, hech qanaqa biron bir odam aziyat chekkanini, biron bir ishiga nisbatan qanaqadir salbiy nima deydi, natija bo'lganligini dalil faktlar bilan ko'rsatmadi. Vaholanki sud da'vogarni da'vosini qoniqtirdi. Praktikangizda mana shunaqa narsalar o'zi bo'lganmi? Avvalam ochiqdan ochiq. Endi bunaqa raddiya bildirish masalasi bo'yicha to'g'risi tajribamda birinchi marta bo'lishi. Lekin avvalambor har qanday holatda da'vogar o'z da'vo talablarini asoslab berishi kerak. Prosop qonunchilik bo'yicha unga qo'yilgan talablardan bittasi shu. Agarda shunaqa talab bo'lmaganda, ko'chada har bitta inson xohlagan uzoqdan ko'rgan odamning ustidan da'voriga kirib ketaverardi. Bunda tartib bo'lmasdi. Mana da'vogar o'zi kiritgan da'vosi yuzasidan
aniq asosli dalillar keltira olmadi. Shunday bo'lsa-da qonunchilikda bunday holatni isbotlash javobgarlik zimmasiga yuklatiladi degan normaga asoslanib mana shu qarorni qabul qildi. Lekin da'vo rizosi qabul qilinayotgan vaqtda bu masala hal qilinishi kerak edi. Mana o'tgan safar ekspertman deb filolog keldi-ku, qatnashdi sudda. Xo'p. O'shanda bir qiziq holat bo'ldi-da, sudga ekspert qaysidir so'zni noto'g'ri ishlatdi, yaxshi tushunmadi deb sudya uni fikrini to'g'rilamoqchi bo'ldi. Shunaqa holatlar ham bo'lganmi avval? Yo'q. Ya'ni sudya kelib turib guvohlik berayotgan odamning fikrini to'g'rilashga qaratib o'zining fikrini bildirganmi, mana shunaqa narsa bo'lganmi? Yo'q, o'zi protsessual qonunchilik bo'yicha sud xolis bo'lishi kerak. Taraflar tortishuvlik prinsipiga asosan taraflar o'zini qiziqtirgan savollarni berib, shunga asoslanib javobini olish kerak. Lekin sudya sen xato javob beryapsan. Bunaqa savolni javobi bundoq bo'lish kerak deb yo'naltirishi o'zi keyingi o'zi qabul qilishi mumkin bo'lgan qarordan manfaatdorligini bildiradi. Ko'rsatib qo'yadi. Ko'rsatib qo'yadi. Jahongir aka, mana siz ham deputatsiz, jamoada qatnashyapsiz, o'zingiz tumaningiz bo'yicha ham katta-katta masalalar ko'tarib chiqaryapsiz. O'zimman hozirgi holatga, bo'layotgan siyosatga, mana bu jarayonni ko'ra guvohi bo'lib, qisqacha qanaqa fikr paydo bo'ldi sizda? Mana endi shunaqa fikr paydo bo'ldi. To'g'risi mana bunaqa rezultat kutmagandim. Bunaqa qaror chiqadi deb o'ylamadim bir taraflama. Do'st tarafdan berilayotgan o'sha faktlarni inobatga olishadi deb o'ylovdim aslida. Lekin to'g'risi bu narsani ko'rib men o'zim ham kayfiyatim tushib ketdi. Xolis turib baho bergandagi fikrim bu. Endi bu Chirchiq shahrida bir sudya balkim shunaqadir. Boshqa sudyalarimizni do'st aytgandek yaxshi sudyalarimiz, adolatli prokurorlarimiz hammasi bor, yo'q emas. Lekin bugungi sudda o'qigan qarori to'g'risi men ham qanoatlantirmadi. Bir taraflama bo'ldi degan fikrga keldim. Lekin do'stib bergan har bir advokatlari qancha faktlar keltirishdi, qancha qonuniy asoslarni keltirib berishdi, lekin ular inobatga olinmaganligiga men o'zim hayron qoldim. Bu bo'yicha o'zingiz deputatlik faoliyatingizdan kelib chiqib nima qilmoqchisiz? Biror bir sizda anaqa bormi? Tashabbusmi, harakatlar, rejalar bormi? Endi bu bo'yicha endi o'zimizni xulosamizni beramiz ijtimoiy tarmoqda ham. O'sha bularning ustidan o'sha viloyatga balki deputatlik so'rovini chiqarishni ham o'ylab ko'ramiz. Aniq o'sha faktlarni keltirib. Chunki bu sudda bunaqa butun hozir jamoat kuzatib turibdi-da, buni fuqarolar kuzatib turishibdi. Chunki bunga ishonchsizlik uyg'onib qolishi mumkin-da, bitta sudyani xatti harakatidan kelib chiqib. Lekin bu unaqa noto'g'ri, buni qilmasligimiz kerak. Bu bo'yicha endi biz o'zimiz xulosamizni beramiz rahbariyatiga bilan. Umid aka, sizga yana bitta savol. Qatnashayotgan biron bir sud ishida, biron bir jarayon yoqmasa mana shu sudda ko'rilayotgan masala yuzasidan advokat aynan element o'sha kelib chiqqan masala yuzasidan ko'rilayotgan elementni deymizmi, holatni deymizmi? Buni bilmasligi, buni o'rganmasligi qanchalik to'g'ri? Misol uchun, mana shu hozir xalq ta'limi vazirligida qatnashgan advokatdan men bir savol so'radim. Xoin so'zini izoh lug'atdan ma'nosini o'qidingizmi dedi. Ochiq-ochiq yo'q deb javob berdi. Sizga ham savolni bermoqchiman. Izoh lug'atdan xoin so'zini ma'nosi bilan tanishib chiqdingizmi sudni boshlanishdan oldin? Endi har bitta advokat o'zi qo'lidagi ish bo'yicha albatta bir kun oldin, ikki kun oldin yoki shartnoma tuzilgan kundan boshlab shu bo'yicha maksimal darajada informatsiyani yig'adi. Biz bu ekspertiza xulosasini olganimizdan boshlab bu holatlar bo'yicha har bitta nuqtama virgul tayyorgarligi boshlaganmiz. Demak, izoh lug'atdan ishni boshlashdan oldin so'z bilan tanishib chiqamiz. So'z bilan tanishib chiqqanmiz. Nafaqat so'z, har bitta ekspertning shaxsi haqiqatda buni xulosa berishga vakolati bormi, yo'qmi? O'shaning uchun to'liq yakuniy xulosaga kelganimizdan keyin sud majlisiga barcha ekspertlarni chaqirtirib, har bitta bergan xulosasi yuzasidan ma'lumot berishini suddan iltimos qilganmiz. Sud qanoatlantirib turib, oxirida bittagina filologni chaqiramiz. Lingvist filolog. Filolog. Lingvist deganda, lekin filolog keladi. Filolog chaqirib, shu bilan kifoyalanamiz deb yakuniy to'xtamga keldi.
bu bizi sudda rad qilishimizga asosiy sabablardan bittasi ham shu bo'ldi. Mana o'sha vaqtda uje shu mana shunaqa rezultatni biz ko'zimiz oldiga keltirgan edik. Mana bugun shu holat bo'ldi. Ko'zimiz bilan ko'rdik. Demak, keyingi sudda yana voqealar jarayonini kuzatar ekanmiz. Bas. Nasib bo'lsa apellyatsiya tartibida albatta. Bizda to'xtash yo'q. Rahmat. Sog' oxirigacha boramiz.